Kayırılı ver bakayım, eyledik gizliz dağ. Şimdi bizde yok ara, şimdi bizde yok ara. Kimdir menge qo'ng'iroq qilib, Elmurod murojaat qilmaydi-da, Dilxo'shdan murojaat qilishadi. Elmurod deb turib, Dilxo'sh dedilar-da, shu endi men familiyamni bilmaydilar, Dilxo'sh dedilar, shu bilan keyin agar ko'ngli to'lib qolsa, o'sha joyda san'at tugaydi. Chunki men o'zimni ham misol hech qachon o'zim qilayotgan ijodimdan ko'nglim to'lmaydi. Bugun menga ne bo'ldi? G'amga mubtala bo'ldim, bugun menga ne bo'ldi? Hech qachon shogirdlardan ko'ngli to'lmaydi ustozni. Tongning ilk pallasida bizga hamrohlik qilayotgan hamyurtlarimizga yana bir bor boshlangan kuningiz xayrli bo'lsin deymiz. Siz Assalom Farg'ona tongi ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Yana bir bor barcha yurtdoshlarimizga yangi boshlangan kun tong muborak bo'lsin. Bugungi kun uchun rejalashtirgan barcha ishlaringiz baroridan kelishini tilab qolamiz. Bu Farg'ona telekanali efirda esa Assalom Farg'ona tongi ko'rsatuvi davom etadi. Samihon ertalab tongni yaxshi qarshi olish, yaxshi kayfiyatda qarshi olish muhim ahamiyat kasb etadi. Va ko'p psixologlar bilan gaplashganimizda shu fikrni alohida e'tirof etishadi. Tongni qanday kayfiyatda qarshi olsangiz, kuningiz ham shunday o'tadi. Va albatta, tongni yaxshi kayfiyatda qarshi olish uchun, umuman olganda yaxshi kayfiyatga ega bo'lish uchun omillar yetarlicha. Misol uchun ertalab yaqinlaringiz sizni tabassum bilan qarshi olsa, xursand bo'lasiz, kayfiyatingiz ko'tariladi. Va albatta undan tashqari yoqimli taronalar, chiroyli qo'shiqlar erta tongdan insonning kayfiyatiga ijobiy ta'sir o'tkazadi. Bugun yurtdoshlarimizga aynan mana shunday musiqiy kayfiyat ulash maqsadida ko'rsatuvimizga ajoyib bir mehmonni taklif etganmiz. Tanishing aziz yurtdoshlar, Assalom Farg'ona tongi ko'rsatuvining bugungi mehmoni farg'onaliklarning eng yaxshi ko'rgan suyukli xonandalaridan biri Elmurod Dilxo'sh. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum Elmurod aka, xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Sizni anchadan beri ko'rsatuvga taklif qilmoqchi bo'lib yuramiz. Shu bugunga nasib qilgan ekan, ochig'i shaxsan o'zim ham sizga muxlislik qilaman. Qo'shiqlaringizni jon dilim bilan tinglayman. Rahmat. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Assalom Farg'ona tong ko'rsatuviga Samihon to'g'ri aytdilar. Anchadan beri biz taklif qilishni reja qilib yurgandik. Mana bugun nasib ekan va bugun siz bilan bir mazmunli bo'lgan suhbat jarayonlarini amalga oshiramiz va oldindan men va'dalarni olmoqchiman. Bugun muxlislarimiz uchun qo'shiqlar kuylab berasiz. Albatta, xudo xohlasa. Marhamat, salomlashib qo'yishingiz mumkin. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, qadrli vodiyliklar. Hammalaringa tong xayrli bo'lsin deymiz. Doim yaxshi kayfiyatda bugungi kun qanaqangi o'ylagan maqsad, rejalaring, niyatlaring bo'lsa, Alloh hamma niyatlaringga Alloh o'zi erishtirsin. Kun xayrli bo'lsin. Avvalo, meni bu ko'rsatuvga taklif qilganingizdan boshimiz ko'kka yetdi. Tashakkurlarimizni bildiramiz. Yaqindagina Samihon mana san'atkorlar asosiy bir xizmat joyi, bir to'y hashamlar bo'ladi. To'ylar endigina boshlanib qoladi. Xalq xizmatlari endi boshlanib qolganda, yana karantin e'lon qilindi. Xafa emasmisiz? Pandemiya butun dunyoda avj urgan palladamiz. Shuning uchun bu ergagigan to'y hammamiz birdek sabrdamiz, xudo xohlasa. Yaxshi kunlarimiz hali oldinda, xudo xohlasa yaxshi bo'ladi inshaalloh. To'g'ri. Samihon, inson har doim mana shunday optimist fikrlash kerak, ijobiy fikrlasangiz amalda ham shunday bo'ladi. Va Samihonni hamma mehmonlarga beradigan eng bir sevimli navbatchi savollar bor va mana shu savol bilan hozir murojaat qilmoqchiman. Albatta, siz tongni ijodkor sifatida qanday qarshi olasiz Elmurod aka? Nimalar bilan band bo'lasiz? Ertalab. To'g'risini ayting faqat. Yo, men to'g'risini aytaman. Men endi ko'proq harakat qilaman endi yaxshi kayfiyat uyg'onishga. Chunki yaxshi kayfiyatda uyg'onsangiz, bu kun davomida sizga yaxshi energiya, yaxshi bir motivatsiya beradi. Shuning uchun menimcha hammaga tavsiya qilaman, yaxshi kayfiyatda uyg'onish kerak deb o'ylayman, meni fikrimcha. Rahmat javob uchun. Endi to'g'risini aytsam, Farg'onada Elmurod Dilxo'sh desa ko'pchilik taniydi, bir o'ziga yarasha muxlislarga egasiz va taxallusni kelib chiqishi meni qiziqtiradi. Nega Elmurod Dilxo'sh? Bu tarix haqida qisqacha keling suhbat avvali. Tarixi bu taxallusimizni 2004 yoki 2005 yillarga borib taqaladi. O'sha davrlarda xalq xizmatiga chiqqan paytimizda bir qadrdon Suxondan akamiz borlar, Zaylobiddin degan akamiz borlar. Akamiz bilan birga xizmatga borganimizda
Endi sahnaga chiqdilar-da, meni tanishtirishlari kerak-ku. Shu payt meni familiyamni so'rab olmaganlar. Shunda chiqdilar-da, Elmurod deb turib Dilxo'sh dedilar-da, shu endi meni familiyamni bilmaydilar, Dilxo'sh dedilar. Shu bilan keyin boshqacha chiqdimi? Deb endi meni xizmatim tugagandan keyin boshqacha chiqdimi? Taqallus bo'ldi. E'tiroz bo'lmadimi? Sen meni ismini noto'g'ri aytyapsan deb bir e'tiroz qilmadingizmi o'sha? Yo'q, menga yo'q dedi. Sizga qandaydir ma'qul. Menga qandaydir, ha, jarangdorroq tuyulgani uchun menga yoqdi. Shu bilan endi Dilxo'sh bo'ldi-da. Hozir ishoning, men Elmurodman desam, misol qo'ng'iroq qilib yo kimgadir yo kimdir menga qo'ng'iroq qilib Elmurod murojaat qilmaydi-da, Dilxo'shdan murojaat qilishadi. Elmurodaki har bir san'atkorni san'atga kirib kelish omili bo'ladi, ta'sir bo'ladi. Kimdir kimdandir ilhom oladi, kimdir oilasi san'atkorlar oilasi bo'ladi. Sizda qanday bo'lgan? San'atga qanday kirib kelib qolgansiz? Bizning oilamiz san'atkorlar oilasi bo'lgan. Otam, padarim, buzurg'ivorim zarbli cholg'u doira chalganlar. Endi hozir u kasbdamaslari, endi o'sha biz yoshlik paytimizda o'sha ustoz san'atkorlar bilan shu doira chalib yurganlar. O'zimiz oilaviy o'tirgan bir qanaqadir chiroyli marosimlar bo'lsa-la chalarlar. Keyin qanaqadir yaqin oilamizga tegishli bo'lgan bir xizmatlarida kelib yonimda turib, yoshliklarini eslab chalib turarlar. O'sha otamdan men endi men ham o'zi qo'shiqchi bo'lish emas, o'sha yoshligimda o'sha otamga havas qilib men ham doira chalganman o'zi. Asl o'sha 3 yosh, 4 yoshimdan doira chalib turib, keyin 6 yo 7 yoshimdan keyin qo'shiq kuylashni boshlaganman. Oilamizda bor. Hozirda meni o'sha dadani kasblarini meni ukam, Dilmurodjon ukam, meni o'zimda, jamoamda doira chaladilar. Birga ijod qilamiz. Rahmat. Demak, oilaviy muhit baribir ta'sir qilgan. Albatta, albatta, albatta. Juda yaxshi, Elmurod aka. Ko'p san'atkorlar ustozlar haqida gapirishni afzal ko'rishadi. Suhbatimiz jarayonida siz ham ustozingizni eslashni xohlarmidingiz? Albatta, albatta. Ustozlarni hammalarini yod olish biz uchun juda ham katta sharaf deb bilaman. Men o'zim uchun buni katta baxt deb ham bilaman. Ustozlarim juda ham ko'p bo'lgan. Xatamjon aka, Rustamov degan inson bo'lganlar, ustozimiz juda ham maqom klassika qo'shiqlari juda ham maromiga keltirib aytganlar. Meni qo'limga tor berib, mana shu torda chalib qo'shiq aytmasang sen xonanda hisoblanmaysan deb shu inson qo'limga birinchi marta tor asbobini ushlatib chalishni o'rgatgan inson, rahmatli, Alloh rahmat qilsin. Undan keyin mana ustoz Otabek Muhammad Zohid ustozim bo'ladilar. 2006-yillari kelganman. Hozirgacha mana ustoz shogird an'anasida davom etyapmiz. Borib maslahatlar olamiz. Qanaqangi bir qo'shiq, yangi qo'shiq, yangi tarona yo rejalarimiz boshlamoqchi bo'lsak, albatta ustoz bilan borib bamaslahat, maslahatlashib, ustozdan o'g'itlarini olib, doim ustozlarim, doim umrlari uzoq bo'lsin, oilalarining baxtiga, doim muxlislarining baxtiga, biz shogirdlar baxtiga doim uzoq umr ko'rsinlar, doim ustozlarga o'xshab yurish biz shogirdlarga ham uzoq yillar nasib ro'zoylasin. Ko'rsatuvimiz davom etadi aziz yurtdoshlar. Ta'kidlash kerakki, xonandalar tashrif buyurgan ko'rsatuvlarni, dasturlarni, suhbat jarayonlarini albatta nimasi tasavvur etib bo'lmaydi? Jonli ijrosi tasavvur etib bo'lmaydi. Jonli ijrosi tasavvur etib bo'lmaydi va biz shu sabab suhbatimizda birozgina bir kichikkina tanaffus e'lon qilamiz. Mikrofonni yana bir bor Elmurod Dilxo'shga bergan holda ulardan qaysi qo'shiqni eshitamiz? Endi tanlovni o'zingizga qoldiraman. Tanlovni endi men o'zim yaratgan qo'shiqlardan birini ijro etib bersam, Hayot deb nomlanadi. Ko'ngillarim ola olmadim. Yonlarda bo'la olmadim. Ko'ngillarin ola olmadim, yonlarda bo'la olmadim. Sog'inganda bora olmadim, sen onamni o'pib qo'y hayot. Sog'inganda bora olmadim, sen onamni o'pib qo'y hayot. Olislarda yuribman ishlab,
Gahı asal, gahı taş dişler. Minin uçum kalbini huşlab. Sen ananı öpüp koy hayat. Sen ananı öpüp koy hayat. Qarsaklar yasin. Juda ham chiroyli o'ziga xos dardli qo'shiq bo'pti. Tabriklayman sizni premyera bilan. Rahmat. Qo'shiqni eshitganda hozir mana qo'shiqni o'zim ham eshitdim. Samiya xonam va shu bilan birgalikda bizni Oyna jahon orqali tomosha qilgan yurtdoshlarimizda bir fikr kelishi tabiiy. Xonishlar baribir ustozga tortadi, Otabek Muhammad Zohidga va ushbu xonishlar orqali biz aynan sizni ustozingizni ijrosidagi bir qo'shiqni hozir o'rnida tinglasak menimcha ayni muddao bo'lardi. Va nima demoqchi ekanligimni tushundingiz? Ustozdan biror dona qo'shiq yaxshi bo'lardi. Sal qumlar aroq bo'lsin, maylimi? Yaxshi. Kayfiyatda churuqlar belgida. Biroz kayfiyatni ko'taramiz shu orqali. Bugun menga ne bo'ldi? G'amga muttala bo'ldim, bugun menga ne bo'ldi? G'amga muttala bo'ldim, yor jamolinga yetolmay sargardon, sargardon. Yor jamolinga yetolmay sargardon, sargardon. Yor dardi yomon ekan, mani divona etdi. Yor dardi yomon ekan. Mani divona etdi, chiqarmikan yoniga borsam men, borsam men. Qararmikan yoniga borsam men, borsam men. Rahmat, salomat bo'lgaysiz. Samiyaxon, ko'rsatuvimiz ijodkorlar tomonidan tayyorlangan sahifalar ham bor dasturimiz davomida. Hozir suhbatimizda birozgina kichik tanaffus e'lon qilamiz va ushbu sahifalarni tomosha qilganimizdan so'ng yana xonanda Elmurod Nurxush bilan suhbatimizni davom ettirish imkoniyatiga egamiz. Bizdan uzoqlashmang. Gino Martino, ommani turli xil qattiq jismlarni sindira olish qobiliyati bilan lol qoldiruvchi amerikalik professional kurashchi va artist. Bunday buyumlar sirasiga temir xivichlar, beysbol taxtalari va beton bloklarni kiritish mumkin. Uning bosh suyagi hatto 5 metr balandlikdan tushgan bowling shariga ham dosh bergan. Tibbiyot xodimlarining so'zlariga ko'ra, Gino'ning bunday g'ayrioddiy fizik qobiliyati tabiatan mustahkam bosh suyagiga ega ekanligini izohladi. Shuning uchun ham uni Sandon odam deyishadi. Meksikada baliq okeandan salkam 40 kiloli baliq tutib 67 yil avvalgi jahon rekordini yangiladi. Meksikaning janubiy pastki Kaliforniya shtatida baliqchi okeandan jahonning eng yirik oq olabug'asini olib chiqdi. Og'irligi 39.9 kilogram keladigan ulkan baliqni okean qirg'og'ida baliq ovlash bilan shug'ullangan 36 yoshli Ricardo Reyes Martinez tutgan. Bu 30 aprelda yuz bergan edi. Biroq sport baliq ovi xalqaro assotsiatsiyasi ushbu muvaffaqiyat haqida iyun oyiga kelib xabar berdi. Ricardo ulkan olabug'alarni tutish bo'yicha 1953 yilda o'rnatilgan rekordni yangilagan. O'shanda tutilgan olabug'aning og'irligi 37.98 kilogram bo'lgan. Baliqchining so'zlariga ko'ra, u rekord o'rnatdim deb o'ylamagan. Dastlab tutgan baliqi haqida ma'lumot jo'natib, ro'yxatdan o'tkazishni ham xohlamagan. Eslatib o'tamiz azizlar, siz Farg'ona telekanali orqali Assalom Farg'ona tongi dasturini tomosha qilyapsiz. Kunning ilk soatlari xush xabarlarga, yaxshi taassurotlarga boy bo'lsin. Assalom Farg'ona tongi ko'rsatuvida davom etamiz. Xonanda Elmurod Dilxush bugun ko'rsatuvimizning mehmoni va savollar bilan biz mehmonimizga murojaat qilishda davom etamiz. Elmurod aka, ustoz borasida ancha omadingiz chopgan desak ham bo'laveradi. Mana o'zingiz ham san'atda qaysi bir darajaga yetib keldingiz va bizga ma'lumki shogirdlaringiz bor. Shogirdlaringiz haqida ozgina gapirib bersangiz. Beshikdan to qabrgacha ilm izla deydi-ku. Shuning uchun biz hali ustoz darajasiga yetdim deb men o'zim shaxsan o'ylamayman, chunki hali qiladigan ishlarimiz, o'rganadigan narsalarimiz juda ham ko'p. Shogirdlarim bor albatta. Azbek ukamiz bor, shogird. Muhammad Karim shogirdimiz bor, Faxriddin shogirdimiz bor, Asadbek degan shogirdimiz bor, Elyorbek degan shogirdimiz bor, Sarvarbek degan shogirdimiz bor. Endi hozir men yodimga kelganlari, yana bor shogirdlarim-u, hozir meni esimga kelganlarini men sanab o'tdim. Ilohim ularning umrlari uzoq bo'lsin, san'at yo'llarida tolishmasin. Ilohim ustozlarimiz yetgan darajalariga
şu yetişlerini ve kalabilirse şu sanat yolu da kanakangi bir çokkalar bulsa şu çokkalar yetişini bular giyem, gölerim giyem, bilmiyorum. Kançalik ulardan kongli istoriye yaptı? Şimdi kazdur bana o da ustazlı da bir karakteri buladı. Şimdi ben bunu ayıp açışım gerek. Hiç kaçan şagirdlerden kongli tolmuydu ustazlı. Ne mege? Degen savalı ki eğer kongli tolup olsa uşa cahide sanat tügeydi. Çünkü ben uzmayam misal. Hiç kaçan uzun kılıyetken icadımdan kongli tolmuydu. Çünkü sanat şuna kanginerse ki çeksiz. Bunu ahire yok. Ko'ngil to'lmaslik kerak. Chunki ijod to'xtaydi. Rivojlanish bosqichining oxiri yo'q. Yo'q. Chunki rivojlanish kerak-da. Yurtdoshlarimizga, xalqimizga bir chiroyli niyatlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, imkoniyat beramiz. Yurtimizga hech qachon ko'z tegmasin. Kasalliklardan, bunaqangi bir ofatlardan hammamizni Alloh o'zi hibs himoyasi asrasin. Iloyim, xonadonlarimizda yana xursandchilik kunlar, to'ylar, yaxshilik kunlar bo'lsin. Ben shukr qilaman shu yurtda, shu O'zbekistonda, Farg'onada, vodiyda tug'ilganimga behisob shukr qilaman. Chunki kundan-kunga mana chiroy ochib, mana ko'ryapsizlar, imkoniyatlar hamma yo'q. Allohga shukrki, juda ham chiroyli bo'lib boryapti yurtimiz, shahrimiz, yurtimiz. Iloyim ko'z tegmasin. Iloyim xonadoninglarda tinchlik, xotirjamlik hech qachon tark etmasin. Oila a'zolaring bilan doim sağ salamat bo'linglar, yaxshi kunlaringda borib qo'shiqlar aytib, xizmat qilish hammamizga nasib ro'z aylasin. Elmurod aka, ijodiy barkamollik tilab qolamiz. Yaxshi niyatlar aytib o'tdingiz, ochig'i menga bir ijobiy ta'sir ko'rsatdi fikrlaringiz. Hamisha xalqimiz, yurtdoshlarimiz yaxshi kunlarga loyiq. Albatta. Mana shunday kunlar hamisha ko'p bo'lsin. Sizga ham ijodiy barkamollik tilab. Rahmat izbarlarga. Hurmatli teletomoshabinlar, bugungi suhbatdoshimiz vodiyimizning sevimli san'atkori Elmurod Dilxush bo'ldi. Assalom, Farg'ona tongi ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Bizdan uzoqlashmang. Oldingi daqiqalarda siz uchun bir-biridan qiziqarli va eng muhimi foydali bo'lgan sahifalarni ijodkorlarimiz hozirlab qo'yishgan va ushbu sahifalarni birgalikda tomosha qilamiz.